bismillahir rohmanir rohiym ammo shariat qaytargan narsalar ikki qismga bo'linadi deydilar bir turlik haromlar borki nafs unga chaqirib shahvat ham unga odamni qo'zg'ab turadi masalan zino aroq ichish shuning uchun u narsalardan ollohni o'zi qaytargan masalan o'zinglardan endi bilib ko'rib o'zinglar ko'rib qilaveringlar demaganda jirkansang qilma jirkanmasang qilaver degan emas nafs unga shiddat bilan tortadi shuning uchun olloh o'zi qaytargan bu narsadan inson chunki unga qattiq moyil qaytarganda ham olloh ikki narsa bilan qaytargan birinchisi o'shanga jurat qiladigan odamlarni to'xtatib qo'yadigan dunyoviy jazolar masalan o'g'irlik qilsang qo'lingni kesaman degan zino qilsang daralayman toshboron qilaman ikkinchisi oxiratda tahdidlar qo'ygan taqvodorlar undan chetlanish uchun demak oxiratdan qo'rqqan odam oxiratdan qo'rqib oxiratdan qo'rqmagan odam dunyodagi jazodan qo'rqib shu ishlarni qilmasin deb nafs kuchli chaqiradigan narsalarda ikki karra qaytargan olloh ya'ni ham dunyoviy jazoni va'da qilgan ham uxroviy oxiratdagi jazoni va'da qilgan endi shunday bir yomonliklar borki nafs aslida o'zi undan nafratlanadi shariat qaytarmasa ham shundoq ham shahvat unga bormaydi masalan iflos narsalarni yeyish jirkanch narsalar zahar ichish masalan bu narsalarni shariat qaytarmasa ham odamzod o'zi odam qilgisi odam kelmaydi bu narsalarni shuning uchun ham olloh bunaqa narsalarni qaytarganda dunyoviy jazo belgilanmay qaytaradi faqat oxiratda masalan falonday bo'ladi deyiladi masalan o'zini o'ldirgan odamga va hokazo chunki nafslar o'zi yordam beradi undan qaytarishga shariat shuning uchun qattiq qaytarib yotmaydi bu narsadan shahvat shundoq ham o'zi undan burilgan mana shunga bitta misol mana tushunarli bo'lishi uchun zinoni jazosida shariatda ixtilof bormi yo'q bo'ydoq bo'lsa darra uylanib qilgan bo'lsa toshburon hech ixtilof yo'q lekin livotda erkak erkak bilan qilgan bachabozlikda ayol ayol bilan qilgan shunaqangi fahshida shariatda tayin bir jazo ixtilof qilingan ba'zilar bor deydi ba'zilar tayin jazo yo'q itio qilinadi deydi asli qaysi yomonroq bachabozlik yomonroq zinodan nimaga unda zinoga shuncha keskin choralar ko'rilgan dunyoviy jazolar bachabozlikda unchalik emas u yengilroq deganimi yo'q chunki bachabozlikdan o'zi tabiat jirkanadi illoki bir fitrati buzilib ketgan odam qiladi uni zinodan esa odam jirkanmaydi qo'yib bersangiz hamma qilgisi keladi erkak ham ayol ham illo nodir tabiatlar o'zi jirkanishi mumkin shu uchun shariat demak qarang bir narsalardan qaytarganda unga jazo berishda işte, uni og'iri yengilligiga qaramaydi ekan u narsaga qay darajada o'zi nafslar moyil moyil emasligiga qarab jazo katta kichkina bo'lar ekan shuni tushunsak biz shunda shariatdagi ana shu qaytarilmagan narsalarni yengil ya'ni jazo belgilanmagan narsalarni ha mana bachabozlikka jazo yo'q ekan demak uni gunohi zinodan yengil ayol ayol bilan fahsh qilganda jazo yo'q ekan zinodan yengil demaydida de hech kimsa yengil og'irligiga qaramaydi xullas shariat nafs qay darajada unga chaqiradi chaqirmaydi shunga qaainadi chunki nafslar o'zi bunaqangi jirkanch narsalardan o'zi odamni qaytarishga yordam beradi shahvat ham yo'q unda so'ngra alloh taolo o'zi qaytargan narsalarni inkor qiluvchilarni inkori bilan ta'kidlaydi ya'ni olloh o'zi qaytaradida de bir ishlarni qilmanglar deb keyin bandalariga ham inkor qiluvchilar chiqarib qo'yadi chunki qur'onni o'zi yurib hayotda odamlarni buyurib qaytarib yurmaydiku olloh chiqarib qo'yadi keyin buyuriq qaytaradiganlarni shuning uchun amri ma'ruf nahiy munkarni vojib qilgan amri maruf buyruqlarni ta'kidlash uchun nahiy munkar qaytariqlarni ta'kidlash uchun chunki haddidan oshgan nafslar uni o'yin qoroq'ligi buyruqlarga ergashishdan uni to'sib qo'yadi va shahvatlar qaytariqlarni eslatishdan insonni e'tiborsiz qilib qo'yadi shun uchun buyuruq qaytaradigan tirik odamlardan olloh bunaqangi kishilarni chiqarib qo'yadi demak insonni o'zini jinsidan bir kishi kelib uni qilib yurgan ishini inkor qilsa yaxshiroq insonni tiyiladi undan sen boshqa joydan kelib olib nega menga aql o'rgatyapsan demaydi shu uchun olloh odamzod ichidan payg'ambar chiqaradi ulamo chiqaradi o'zini jinsidan bo'lgan bitta odam uni inkor qilsin uchun farishtalar kelib inkor qilsa odamzot bahona qiladida senga kim qo'yibdi kelib olib bizga inkor qilishlikni deydi sen bir farishta bo'lsang biz odam bo'lsak deydi chunki inson o'zini ichida aralashib yurgan odami unga yetkazsa ogohlantirsa kuchliroq bo'ladi shuning uchun ham pay'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlar qarang ana shu odamzod odamlarni ichida yurganda munkarlarni ko'rsa yetkazib o'zgartirish kerakligi buyurish kerakligi qaytarish kerakligiga tanbeh berib aytganlar agar qaysiki qavm o'rtalarida munkarni iqror bo'lib yursalar olloh albatta hammalariga hozir qilinadigan bir azobni umumiy qilib jo'natadi nega hammaga azob kelyapti chunki odamzod bir birini qaytarishga buyurgan mana shu haqiqatni tushunsak ko'p odamlar ishkali yechilib ketadi senga nima deydiyu xudoni oldiga borsa o'zi javob beradi deydi olloh bizga shuni buyurgan meni oldimga kelsa o'zi javob beradi demagan shu uchun ulamolar chiqaradi shu uchun payg'ambarlar jo'natgan